Murod aka, biz kirib keldik заказ larimiz bo'yicha. Bugun yutuqlarimiz, qo'yilgan yutuqlarimiz bugun o'ynaladi. Bizani ссылка mizga подписка bo'lib turib и har bitta qo'ygan videomizga комментарий yozib borsalaringiz, har hafta yutuq qo'yamiz. Bugun 7 millionlik yutuq qo'yilgan, общий 3 ta birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'ringa. Bugun soat 8 gacha aniqlaymiz. Дробилка larimiz cheklanmagan miqdorga xohlagancha yetkazib beramiz. Faqat доставка si mana Navoiy, Buxoro viloyat deyilgan shaharlari, mana radius bo'yichada 50 kilometr radius bo'yicha tashlab beramiz. Undan oshiq bo'lsa, yo'l kirosiga pul qo'shiladi, akalar. Shunisi ham hisobga olib, Xorazm, Qoraqalpoqdan akalarimiz chiqyaptilar. 50 ming, 100 ming qo'shilyapti yo'l kirosiga. O'sha turishga yetkazib beramiz. 2 million 300 mingdan boshlanadi. 2 million 900 minggacha, 100 minggacha qo'shilishi mumkin yo'l kirosiga, yo'li teskari bo'lgan joylar. Qolgan narsasiga pul so'ralmaydi. 2 million 300 minglik, 2,5 million, 2 million 700 minglik, 2 million 900 minglik дробилка larimiz soni cheklanmagan miqdorda.